Hokim deganmi? Dehqonov? Kontorlashdik, kontorlashdik. Siz chapolmayapsizmi? Kayfiyat yaxshi. Oyga chiqish osonroq ekan. Oyga chiqish osonroq ekan, betob kelishda. Xudodan yaxshi charchamayapsizlarmi kayfiyatda? Birinchi marta kelishmi? Ha, Ha, shuniki. oxirgi marta ham bo'lsa kerak. Keling, keling. Chunki bu yerda ishlab kelolmaymiz qaytib. Haqiqatdan bu Shvetsariya ekan. Maqtashuvdi-yu, mana ko'zimiz bilan ko'rdik. Assalomu alaykum. Siz O'zbekistonga birinchi quyosh mashinaga tushadi. To'g'ri. Shuning uchun bu yigit yoqimli ekan. Quyosh Yaponiyadan chiqadi-da. Quyosh Yaponiyadan chiqadi birinchi, to'g'ri gapirdingiz. Qani, qani, Dunyogingizni mana shunaqa plastik bitta menda bo'lsa sizga. Meniki ichida uzunroq olma. Meniki ichida uzunroq olma. Yo'q, meniki ham xuddi shu. Xuddi shu. Hali yo'q, yuring. Sizlarda ko'rishamiz hali, qani? Ko'rganmiz ko'rishgan. Qani, Hoji aka, qani ayting. Nega aytingchi, ayting, ayting. Muborak qilsin. Amin. To'y boshlanib, mana shu qilingan eksodini savob samarasidan yurtdoshlarni bahramand qilib, Alloh taoloni g'arib rahmat shoxisiga jannat qilsin. Qolganlarga shu savob g'oyibidan, holalidan baxt, iqbol bo'lsin. Solih, solih farzandini ato etib, Parvardigori olam o'zi bosh bo'lib, o'zi yo'llab, o'zi qo'llab, hamisha panohida asrab, hammamizga ham qutlug' muborak. Uzoq yo'ldan kelib, sekin sekin tarib olamiz. Sekin so'roq. O'tiring, o'tiring, o'tiring. Yaxshimi? Charchamayapsiz. Ulardan birinchi Первый. Yaxshi keldinglarmi? Keyin charchamay tursiz ukaxonim. Rahmat. Jigar, yaxshi keldingizmi? Rosa maza qildik. Biz 5-10 o'shanga yashardik bu yerda. Yigitlarga ikkita choy beraman, bitta choy. Oz choy ber, qani. Qani, juda yaxshi bo'ldi. Qani, hammamizga. Ey, hali bo'ldi siz. Yana shu qo'l yuvish qo'l. Hammaga ochib beradi. Asqar akalar, bor mas'uliyat anaqa borib o'sha yerda ko'rgani kelishganlarni Ketdilar, o'zi anaqa Bunaqa ishlarda yomon odam chiqishi ham mumkin emas ekan. O'zi yaxshi odam ekansiz. Siz Havo bu sharoitda. Hoji aka, siz odam deb o'ylayapsiz-da uni. Kallangga Xolajo'z bor bitta bir akamiz. Nima o'lib o'ldi? Biz yarim sakkizta bola turibdi. Sen bolalarga 10 yoshga ishlatmasdik. Endi halovati ta'sir qiladi Hoji aka. Namasaga ham hech marta kelib oling dedim. Qachongacha shunaqa undan beri yurib qoladi. Keyin. Ko'p taklif qiladi. O'rta oyog'i demabdi. Ko'p taklif qiladi meni. U kelmashimni sababi bor. Yurt keng, xizmat ko'p, tadbir ko'p. Hech muhudinga oshmayman. Shuning ko'p mendan xafa bo'lib qoladi. Orqamdan bordi keldi qilmay qo'ydi. Necha aytaman, o'zingiz boravering, ko'kragingizdan itarmayman. Salomat oling. Tarixlar boshlanib ketdi. Bu haligi halidan bog'dan bo'ldi. Bo'ldi. Hozirdan rahmat. Uzun bo'ldi ko'rishib. Desa, mana bayni laqabi bitta. Ular demang, e. Ular demak borsak, bunda kichkina bilan deb chiquvdi. Ichkariga kirganda komandir aka aytdilarki, usta, mana shu kichkina farzandingiz jazira. Desa, tayyor turibdi. Komandir bu lo'li kelganda chiqadi xolos. Salomat bo'linglar. Yaxshi. Yaxshi. Rahmat e'tibor uchun. Mehmon qilaman deyapti. Bir vaqt ajrating. Bir borib hoji akam oldida o'tirib berasiz. Rahmat, yaxshi. Xabaringlar berdim. Rahmat, omon bo'linglar, rahmat.